Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Islom tarixi. Islom tarixi. 2-chi fasl. Iroq payg'ambarlari va podshohliklari haqida. Arabiston yarim orolida aholi ko'paygach, guruh-guruh bo'lib shimoli-sharqiy taraflarga ko'chib ketgandan keyin ularning ko'pchiligi Iroqda joylashib qoldi va ziroat bilan mashg'ul bo'ldi. Ular dastlab Alloh taologa ibodat qilishdi. Biroq vaqt o'tishi bilan to'g'ri yo'ldan adashib, turli but sanamlarga sig'ina boshlashdi. Shunda rasullarning birinchisi bo'lgan Nuh alayhissalom insonlarni Alloh taoloning diniga chaqira boshladilar. U zot alayhissalom mazkur diyorlarda yashab turgan qavmlar uchun payg'ambar qilib yuborildilar. Nuh alayhissalom. Nuh alayhissalom Idris alayhissalomning avlodlaridandir. U zotning otalarining ismi Lomakdir. Imom Buxoriy ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilishlaricha, u kishi Odam bilan Nuh orasida 10 asr o'tgan. Hammasi islomda bo'lgan deganlar. Odamlarning dindan uzoqlashishi. Alloh taolo Odam atoni jannatdan yerga tushirgach, uning zurriyotiga baraka berdi. Ular tezda ko'payib ketdilar. Kasbkor o'rgandilar. Ular Odam atoga kelgan dinga e'tiqod qilib, yagona Allohga ibodat qilib yashay boshladilar. Odam alayhissalom avlodlarini to qiyomatgacha xayrli ishlardan qaytarishga ont ichgan shayton bu holga toqat qila olmadi. Kishilarni shirkka chaqirish, but sanamlarga ibodat qildirish payiga tushdi. Odam atoning dastlabki avlodlari ichida Allohdan qo'rqadigan, taqvodor, solih kishilar bor edi. Atrofdagilar ularni yaxshi ko'rishar, hurmat qilishardi. Vaqt soat kelib, ular olamdan o'tgandan so'ng shayton qolgan kishilarni: "Agar siz vafot etgan solih kishilarni haqiqatda yaxshi ko'rsangiz, ularni eslab turishni xohlasangiz, suratlarini chizib qo'ying. Ertayu kech ko'rib turasizlar", deya vasvasa qila boshladi. Bu gap odamlarga yoqib tushdi. Avval boshda suratlarga qarab ularni eslab turishdi. So'ng suratlar o'rniga haykallar qilib ibodatxona va uylarga qo'yishdi. Ular bu haykallar hech kimga foyda ham, zarar ham keltira olmasligini yaxshi bilishsa ham, lekin solih kishilarning barakasi umidida haykallarni hurmat qilishardi. Vaqt o'tishi bilan haykallarning soni ham, ularga bo'lgan izzat-ikrom ham ortib boraverdi. Qaysi solih kishi vafot etsa, unga haykal qo'yadigan bo'lishdi. Keyingi avlodlar odamlar va otalarining haykallarini ulug'layotganlarini, ularning huzurida duo qilishayotganini ko'rib, voyaga yetdilar. Oxir-oqibatda kishilar haykallarga sajda qiladigan, ulardan yordam so'raydigan va ularga qurbonlik ataydigan bo'lib qolishdi. Shunday qilib, haykallar butu sanamlarga aylandi. Odamlar ularni iloh darajasiga ko'tarib, e'tiqod bilan ibodat qila boshladilar. Yaratgan xoliqni qo'yib, toshdan, loydan, yog'ochdan bo'lgan haykallarga sig'inish katta xato va zulm. Alloh taoloning g'azabini keltiradigan ulkan gunoh edi. Yangi payg'ambarlar yuborish zarurati. Ana shunda Alloh taolo adashgan bandalarga rahim qilib, ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun payg'ambar yuborishni iroda qildi. Parvardigor bu payg'ambar odamlarning o'zlaridan bo'lishini xohladi. Chunki payg'ambar Alloh taoloning farmonlarini kishilarga yetkazish bilan birga o'z hayotiga tatbiq qilib o'rnak bo'lishi ham zarur edi. Agar payg'ambar farishta bo'lsa, odamlar "Bu farishta, uning bizdan ustunligi bor,
Shuning uchun farmonlarni bajarish ham oson, biz esa bajara olmaymiz deya bahona qilishlari mumkin edi. Shuning uchun Alloh taolo odamlarga o'zlaridan chiqqan, o'zlariga o'xshash bir odam payg'ambar bo'lsa, bunday bahonani pesh qila olmaydilar degan hikmat bilan shunday iroda qildi. Shays va Idris alayhissalomlar nabiy sifatida o'z qavmlarining xatolarini tuzatishga, to'g'ri yo'lga boshlashga harakat qildilar. Ammo ulardan keyin ahvol yana og'irlashdi. Alloh taolo yana yangi payg'ambar yuborishni iroda qildi. Nuh alayhissalomning yuborilishlari. O'sha zamonda yashagan kishilar ichida boylar, zadagonlar ko'p bo'lishiga qaramasdan Alloh taolo Nuh alayhissalomni payg'ambar qilib tanladi. Nuh olijanob, solih, aqlli, halim, to'g'ri so'z, omonatli, mehribon odam edi. Alloh taolo u zotga vahiy yuborib, qavmini dinga chaqirishga buyurdi. Nuh alayhissalom: "Men sizga payg'ambar bo'ldim", deb qavmiga murojaat qilganlarida ba'zilar: "Bu qachondan beri payg'ambar bo'lib qoldi? Kechagina biz bilan yurgan edik-ku", deyishdi. Mutakabbir boylar esa: "Alloh shu qashshoqdan boshqani topa olmabdi. Nima? Boshqalar o'lgan ekanmi?" deyishdi. Yana boshqa birovlar: "Nuh shu yo'l bilan obro' topmoqchi, boshliq bo'lmoqchi", deyishdi. Shunday qilib, Nuh alayhissalom o'z qavmini iymonga chorladi. Bud sanamlarni tark etib, Allohga ibodat qilishga da'vat eta boshladi. Bu holatni Alloh taolo Nuh surasida quyidagicha bayon etadi. "Biz Nuhni qavmingni ularga alamli azob kelishidan avval ogohlantir deb o'z qavmiga rasul qilib yubordik." Nuh surasi 1-oyat. Nuh alayhissalom Iroqning janubida, hozirgi Kufa shahri joylashgan hudud atrofida yashagan aholiga payg'ambar qilib yuborilganlar. Nuh alayhissalom rasullarning shayxi deb ham ataladilar. Chunki u zot 5 ulul azm, sabot matonatli payg'ambarlardan birlaridir. Nuh alayhissalomning da'vatlari. Nuh alayhissalom amri ilohiyni bajarishga, o'z qavmlarini Alloh taoloning diniga da'vat qilishga kirishdilar. U zot qavmlarini Allohning diniga da'vat qilishda barcha imkoniyatlarni ishga soldilar. Avval maxfiy, keyinroq oshkora, oxirida ham oshkora, ham maxfiy da'vatlar qildilar. Shu bilan birga ularni qiziqtirish uchun dindorlikdan bu dunyoning o'zidayoq keladigan foydalarni ham zikr qildilar. Ammo sarkash qavm o'z payg'ambarining da'vatini qabul qilmadi, turli nobakorliklarda davom etdi. Nuh alayhissalomning hasratlari. Shunda Nuh alayhissalom o'z ishlarini, dardu hasratlarini to'kib soldilar. Alloh taolo Nuh surasida marhamat qiladi. "Nuh dedi: Robbim, ular menga isyon qildilar va moli, bola chaqasi ziyondan boshqani ziyoda qilmaganga ergashdilar va nihoyatda katta makr qildilar va ular: Ilohlaringizni hech tark qilmanglar va Vadni ham, Suvoni ham, Yag'usni ham, Ya'uqni ham va Nasrni ham tark qilmanglar", dedilar. Nuh surasi 21-23 oyatlar. Rivoyatlarda kelishicha Vad, Suvo, Yag'us, Ya'uq va Nasrlar solih, taqvodor kishilar bo'lishgan. Odamlar ularni nihoyatda yaxshi ko'rib hurmat qilishgan.
Vaqt soat yetib, ular vafot etib ketishgach, odamlar shayton vasvasasiga uchib, ularning suratlarini chizishgan. So'ng haykallarini yasab olishgan. Ular ziyorat qilingan va asta-sekin ularga dardu hasratlar aytiladigan bo'ldi. Oqibatda vaqt o'tib, ularga iloh deb qaralgan va ibodat qilingan. Nuh alayhissalomning duolari. Umid uzilgandan keyin Nuh alayhissalom o'zlarining mashhur duolarini qildilar. Dar haqiqat ular ko'plarni adashtirdilar va sen zolimlarga zalolatdan boshqani ziyoda qilma. Nuh surasi 24. oyat. Nuh alayhissalomning duolari qabul bo'ldi. Alloh taolo kofirlarni bitta ham qo'ymay halok qildi. Chunki ular insoniyat badaniga tushgan qorason kasali kabi ediki, ularni kesib tashlamasa bo'lmasdi. Sarkash qavm ila tortishuv. Mazkur holat Nuh alayhissalomning sarkash qavmiga qilgan da'volarining sodda bir ko'rinishi xolos. Aslida u zot uzoq vaqt turli sharoitlarda da'vat olib borganlar. Bu haqda Imom Jaloliddin Suyuti Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur kitobida Ibn Abbos radhiyallohu anhudan quyidagilarni rivoyat qiladilar. Alloh taolo Nuh alayhissalomni 40 yoshida payg'ambar qilib yubordi. U o'z qavmini 50 yil kam 1000 yil Allohga da'vat qildi. U to'fondan keyin 60 yil yashadi. Odamlar ko'payib, keng dunyo torlik qildi. Bir odamning 1000 yildan ortiq hayot kechirgani ko'plarga g'alati tuyulishi mumkin, lekin bu inkor qilib bo'lmaydigan haqiqatdir. Qur'on Karimda kelgan xabarni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Ayni choqda bu hol aql tarozisida tortilsa bo'ladigan oddiy bir ish. Qadimgi kishilar uzoq umr kechirgani hammaga ma'lum. Buning ustiga oz sonli jonzotlarning umri uzun, adadi ko'plarniki qisqa bo'lishi ham tajribada ko'rilgan. Nuh alayhissalom insoniyat to'fon tufayli qirilib ketgan bir davrda yashaganlari e'tiborga olinsa, bunday uzoq umr ko'rish oddiy bir hol ekani bilinadi. Nuh alayhissalom turli yo'llar bilan 950 yil da'vat qilsalar ham, ozgina qavmdan boshqalari iymonga kelmadi. Bunday holda ko'plar sinovga dosh bera olmay qaytib ketishi ham mumkin. Ammo haqiqiy iymon sohiblari o'z iymonlaridan qaytmadilar. Nuh alayhissalomning davrlarida ham shunday bo'ldi. Nuh alayhissalom va u zotga iymon keltirganlar iymonlarida sobit qoldilar. Oxirgi duoi bad. Kofirlar esa shuncha yillar o'tsa ham iymonga kelishmadi. Ularning iymonga kelishlariga hech qanday umid ham qolmadi. Nuh alayhissalom qavmining o'ta ketgan sarkashligi, zalolatga mahkam yopishib olgani hamda ularga va'z nasihat ta'sir qilmasligini anglab yetgach, Alloh taologa nido qildilar. Robbim, qavmim meni yolg'onchiga chiqarishdi. O'zing men bilan ularning oramizni yaxshilab ochgin va menga hamda men bilan birga bo'lgan mu'minlarga najot bergin. Shuaro surasi 117-118 oyatlar. Alloh taolo Nuh alayhissalomning duolarini qabul qildi. Va Nuhga vahiy qildikki, qavmingdan iymon keltirganlardan boshqa hech kim iymon keltirmas va ularning qilmishlaridan qayg'uga tushmagin. Bizning riyoyatimiz va vahiyimiz ila kema yasagin hamda zulm qilganlar to'g'risida menga gap ochmagin. Albatta ular g'arq qilinuvchilardir. Hud surasi 36-37 oyatlar. Nuh alayhissalom Alloh taoloning amriga binoan ulkan kema yasadilar.
to'fon yaqinlashdi. Mana, o'sha va'da qilingan vaqt ham keldi. Nihoyat amrimiz kelib, tannur favvora otganda, unga, kemaga har bir turdan bir juftdan va avval u haqda so'z ketgan kimsadan boshqa ahlingni va iymon keltirganlarni ham ol dedik. U bilan birga iymon keltirganlar juda oz edi. Hud surasi 40-oyat. To'fon dahshatli tus olib kelardi. Nuh alayhissalom va sheriklari najot kemasiga minganlaridan so'ng kema ularni tog'lardek bo'lib mavj urayotgan to'lqinlar ustiga olib keta boshladi. Allohning g'azabi kelganidan keyin kofirlarning birortasini hech kim hech narsa qutqara olmadi. Faqat Alloh o'zi rahim qilgan bandalarini najot kemasida qutqarib qoldi. Vaqt soati yetib, to'fon tinchidi. Dunyoni sukunat chulg'adi. Tarixchilarning ta'kidlashlaricha najot kemasida Nuh alayhissalom bilan birga 80 kishi o'z oilalari bilan bo'lgan. Ular kemada 150 kun qolganlar. Nuh alayhissalom mustaqil shariat ila kelgan birinchi rasul payg'ambar bo'ldilar. Nuh alayhissalom shirkdan ogohlantirgan birinchi payg'ambar bo'ldilar. Nuh alayhissalom payg'ambarlarning shayxi nomini oldilar. Nuh alayhissalom eng ko'p umr ko'rgan inson va payg'ambardirlar. Tarixchilarning ta'kidlashlaricha u zot Makka-i Mukarramada Masjidul Haromning yaqiniga dafn qilinganlar. Nuh alayhissalomning o'g'illaridan biri bo'lmuş Som va uning farzandlari Arabiston yarimoroli tomonga yurdilar. Xomning o'g'illari janub tarafga, Iroq tomon yurdilar va o'sha yerlarning atroflariga joylashdilar. Nuh alayhissalomning Yofas ismli o'g'illari va uning zurriyoti sharq tomonga, bir qismi esa g'arb tomonga harakatlanishdi. Boshqalar esa turli taraflarga tarqalib ketdi. Iroqdagi Sumariya davlati. Iroq taraflarga borib, qaror topgan odamlar jamoasi Shinor nomli pastekislikka joylashdi. U yerda ularning hayoti yaxshilandi. Qadrlari baland, darajalari yuqori bo'ldi va Sumariylar degan nom bilan tanildilar. Ular asosan ziroatchilik bilan shug'ullanishdi. To'g'onlar qurishdi. Ularning yaqinidagi yerlarga boshqa bir qavm ham joylashib, ko'paya boshladi. Ularga poytaxt bo'lgan shaharning nomi Akkod bo'lib, keyinchalik bu qavm Akkodiylar degan nom bilan tanildi. Ulardan ba'zilari mazkur joyning sharqiy tarafidagi tepaliklarga ko'chib o'tishdi va Susa degan shaharni barpo etishdi. Bu xalq tarixda Ilomiylar nomi bilan ma'lum va mashhur bo'ldi. Keyinchalik Samuriylar mintaqada eng kuchli davlatga aylandi. Ularning eng mashhur podshohlaridan biri Sarjun ismli odam bo'lgan. Mashhur shaharlardan biri esa Ur deb nomlangan. Haykallarga va yulduzlarga ibodat qiluvchi mazkur kishilar uzoq yillar zalolatda qolib ketishdi. Vaqt soati yetganida Alloh taolo ularga Ibrohim alayhissalomni payg'ambar qilib yubordi. U kishi Ur shahrining qavmidan edilar.